Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridan Matiz kutgan obunachilarimiz uchun Matizlardan xudo xohlasa ko'raverasizlar. Matiz juda ham ko'p obunachilarimiz so'raydi. Hurmatli obunachilar, bozorlar qanday mahmudjon? 2000 pulim bor, Matiz olishim kerak, 1.5 ming pulim bor, Matiz olishim kerak deydi. Xudo xohlasa men harakat qilyapman, talash tortib so'rayapman, aka 1.5 ming 2000 pul borlarga imkon qilamizmi? Deb so'rayman videolarimda, imkon qiladiganlar ham bor. Variant beradiganlar ham bor. Ko'pchilik endi hozir bank orqali olyapti. Endi qarisizlar, ma'qul kelsa, hisobga olsalang, imkon qilsalang, lekin naqdga olishga harakat qilinglar har doim. Arzonroq, tezroq bitadi ishlaring. Xo'p. Barcha kommentariyada so'ragan daqa qilib so'rayman, ya'ni 2000, 1.5 ming, 2800, 3000, 3200 larga, 3.5 minglarga yili yaxshiroq. Matizlardan so'ragan bo'lsangizga, qopyapmiz, so'rayapmiz. Sizlarni Mahmudjon kanalga obuna bo'lmay ko'rayotgan ekan odamlar, 80% odam obuna bo'lib qo'ysanglar, Ali Uz Mahmudjon YouTube kanallari. Sog' bo'lasizlar akalar. Bittagi mashinamiz. Men hozir Spark qatardaman, Matiz qatarlarga o'taman. Aralashib qolishman akalar. Xo'p, 11 229 mingmidi? Ha, 11 229 ming yurgan. Xo'p, Matiz puliga ozgina qo'shib Spark olaman degan kelamiz bo'ladigan bo'lsa, mashinani ko'raverasizmi? Xo'p. Mana akalar. 11 ishlab chiqarilgan. Ikkinchi paysa aka bu. Ikkinchi paysa. Hurmatli obunachilar, ikkinchi paysa. Radnoy ekan, mashinani saloni radnoy ekan, bari bor ekan. Xo'p. Oldi ochiqmi? Ochiq. Metani bor, ha? Ha. Kreskasi qandaydi? Kreskasi kaput ikkita qanotdan. Kaput ikkita qanotda. Litrlar o'ziniki, almashmagan. Boldlargacha yechilmagan. Tushunadi. Ustuni o'zi. Bu koreyski motor. Rasxoti qanaqa? Rasxoti? Qana rasxot? Moy poy yemaydimi? Yo'q, yo'q. Hadoylar joyda? Ha. Xo'p, orqa oldi butun. Shu petnolari bor. Kreskasi ayni shu. Tushundi. Nechta so'rayapmiz bunga? Ikkinchi paysaga, 11 ga. 5000 baho aytilyapti. 5000 baho aytilyapti. 65 talimi, 75 talimi temir bo'ladi? Bilmayman. Orqasi ochilarmikan, biz ko'raylik. Generalni bo'ladi? Ha, iloji bo'lsa o'tkazib olishar. Iloji bo'lsa o'tkazib olishar. Balonlari yetdimi akalar? Balonlari yaxshi. Shu balondan yaxshi balon. Ey, bismillah rahmon rahim. 65 talik zapaskalari ham bor ekan. Bor, bor, hamma narsa. Qoladi? Ha. Xo'p, necha pul beramiz endi buni? Yaqinroq qilib ayting. Bo'lgan 4700 berishadi. 4700. Xo'p, mashina bo'lsa-chi, Matiz? Yo'q, narsa. Bank orqali yozsak-chi, yetmagan pulni. Nomiga o'tkazib beraman? Nomiga o'tkazib olsin, deyapsiz-da. Nomiga o'tkazgandan keyin bankdan beraman-ha? Generalniga ham beraveradi-yu, shunga aytaman-da. Abmi yo'qmi mashina? Ha, generalni qilib, agar iloji bo'lsa. Ha. Gaplashiladi-da endi uni. Maslahat qilamiz. Ha, bo'ldi. Kim olayin yo'msa, kelsa gaplashamiz. Matiz ustiga pul bersa bo'lmaymi? Matiz ham endi. Yo'qsa aytamiz, ha, mashina purishlar ko'rsatamiz, narx qilar, necha pul qilsa. Ustiga gaplashinglar. Bo'ldi akalar, bu tirichilik emasmi sizga tirichilik? Tirichilik aka. Kelishamiz. Ha, kelishamiz. Imkon qilib berasizmi 5-10 kunga? Biroq yetib bormasam, pulni to'plab olgancha, yetmay qolgan pulni. Ha, endi zakilat berishadi. Ha. Endi 1.5 ming 2 ming beradi. Mashinani qulablab kelamanmi keyin uyda? Uyda ham turib turaveradi. Ha, bo'laveradi shunaqa. Ha, shunaqa ekanlarmiz bo'ldi. Ha, bo'laveradi. Telefon achilar 07 ni dan 0 dan 100 gacha 100%, ya'ni 0 dan 100% gacha terilgan mashina. O'zlar ustakalarimiz o'zi 17 8 diskali yangi balonlari bilan, salonlari bilan motorlarini akalar hamma joyini terishgan, ya'ni sizlar hech qayerga rasxat qilmaysizlar. Eshik ashibkasiga ham, lilonun poliga ham, chexolliga ham, torpedalariga ham, i dalshi tomlariga ham hech qanday rasxat qilmaysizlar. Mashina tayyor. Hadavoy motor, akkumulyator, hamma yo'g'i noldan bo'lgan. Kapotni ochinglar iltimos. Pultlari bor. Sentr zamogi bor. Sentr zamogi bor. 05 motormi, 03 motormi? 05 motor. 05 motor, hozir moy poy balobatda. Hech qanday. Yangi mashina desagan bo'laveradi. Kuzib qanday? Pultga ishladi hozir. Aha, pultga ishladi. Pultga ishladi. Signallar ham. Generalni bo'ladi. Kuzib butun. Polni bitta kreska bo'ldi. Bo'ldi. 82-yil. Motor Hadavoy
joyda. Bo'ldi. Mana akalar, mashina 82-yil kuzib butun noldan tayyor bo'lgan. Metan 100 talikmi? 80 talik. Yangi akkumulyator, yangi motor, metan yangi temir metan generalni bo'ladi. Eshiklar shunga bo'ldimi? Mashinani hamma yo'g'i shunga. O, kolonka, magnitofon, bekam ko'zakalar mana. Ichki saloni, tomlari, kolonkalari, Pioneer original. Xo'p, salonni ko'ryapsizlar. Shunaqa mashina olib minmoqchi bo'lgan akalarimizga sakadiskali metani bor. Bizinga ham yuradimi aka bu? Yo'q. Bizinga ham yuradi. Generalni beriladi. Dokumentda muammo yo'q. Dokumentda muammo yo'q. Siz meni ham qo'rqitmang, biz obunachilarni ham qo'rqitmang. Meni yaqinroq qilib yeting. Ko'rmayman demasdan. Xo'p. 80 taligida bu? 80 talik. 80 talik. Polni shunga bo'lgan mashina akalar. Orqa oldi tomi yopiring. 012 nomeri bilan generalni ketaveradimi? Ketaveradi. Mashinaning holatini ko'ryapsizlar. Xo'p, nech pulga bitadi bu? Bilasanmi? 3000 puli bor kelyapsizmi? Tepasidan. Uch tepasi bitadi. Bo'ldi, buni 2000 puli borga qolgan variantga beramizmi? Uzoq muddatga emas, 3 oyga. Bir haftaga beradimi? Bir haftaga? Bank bermaydi bu mashinaga. Bank bermaydi. Xo'p, o'zimiz yordam qilganimizda olardik mashinani. Shuna havas qilganlar bor, olib minmoqchi bo'lganlar, o'sha 07. Pul kerak bo'ldi, xolosmi? O'zimizda tayyorlamadik. Ha, o'zlaring uchun tayyorlagansizlar. Endi pul kerak bo'ldi, sotilyapti. Abmen bormi xo'p mashinaga o'zi? Yo'q, pul kerak bizga. Endi buncha pul yo'qda, Matizni bersa sizlarga, sizlar sotib olishlaring mumkin Matizni. Imkoni bor-a? Bizdagi mashina akalar Matiz 2009 221 ming yurgan, Pollux'dan akalar mashina, metani bor, 3 tali motori. Gidrolikali rulu, iki teşigi elektronika bo'ladi. Motor, akkumulyator, hadovoyda rasxoti bormi? Bir rasxot. Hadovoylar ham yaxshi. Balon bo'limini yuraveramiz. Kreskasi qanday edi bu 9da? Bor kreskalari bor. Kreskalari bor. Bu necha foiz? 30 foizmi, 40 foizmi? 40 foizdan oshadi. 40 foiz. Old orqasi butun mashina. Butun pechat. Pechat. Old orqalari butun pechat. Generalni bo'ladi bu? Keyin beriladi. Beriladi. O'zlaringniki mashina? O'zimiz tanishdik. Tanishdik. Tushunarli. Metani 65 talikmi, 75 talik? 65-da. 65 talik. Mana akalar, o'sha aytganlik. Lelo nima? Chexoli radnoy ekan akalar, magnitofoni 221 ming probegi. Tushunarli. Old orqalari butun 40 nomerda, 223 nomeri ham chiroyli ekan. Xo'p, mashinaning holatini ko'ryapsizlar akalar. Nech pul so'rayapsiz akajon bunga? 9 ga. 221 ming yurganga. Yaqinroq qilib aytaverasiz. 33 yozib bering. Bo'ldi. 33 yozamiz, 3300 kelishtirib berasiz. Hozirgina qanday imkoniyatlar beramiz bu olidan akalarga? Yo, narxiga. Ha? Imkoniyat. Bankdan olsachi yetmagan pul. Ana gaplashamiz. Gaplashamiz-a uni. Mashina kerak emasmi sizlarga? Yo'q, yo'q. Damasmi? Nexia'mi? Yo'q, batemati yo'q. Faqat naqdga chiroyli qilib berasiz. Bo'ldi akalar. O'zidan gaplashib olasizlar ekan. 3300 kami bor. 2009 Pollux'dan mashina, old orqasi butun ha, tekshirib. Bexijoy ko'rsatib olaveradi. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashina Matiz Best, ya'ni 4 tali motorligidan izlayotgan, baquvvatrog'idan deganlarga yili 2006. 300 ming probek. Kreskasi qayerlarda bor buni? Az qidiryapti. Polni va kresk. Old orqasi butun mashina. Old orqasi butun. Xo'p, 5 konditsioneridan akalar mashina. Mana oldi motori, reduktori, gidrolikasi, akkumulyatori bu kattaroq akkumulyator. Ha, katta ekan. Ha, yaxshi. Yaxshi. Xo'p, katta akkumulyatorda. Xo'p. Akalar, mashina srednyi holatda ekan, ha? Olib minib yursa bo'laveradi. 2006. Puli ham bir srednyi bir yaqin cho'ntak hamyon bo'lib bo'lsa kerak, ha? 3000larga kelishaveradi. 3000larga? Xo'p. Chexol, deylarim yo'q ekan. 65 talik temir balonmi yo 75 talikmi? 65 talik. 65 talik. Magnitofoni ham bor. Generalni berasiz. Beraman, o'tkazib olaman.
o'tkiz bilan berib yurasiz. Orqalarini ko'raylik-chi. Mana kela, mashinani orqa holati. Yopishganlar bo'ldimi aka buni? Bozorda, uyda. Uyda bo'ldi. Nech pulga bitmayapti buni? Sir bo'lmasa endi. 2800 ga bitmayapti. Yaxshi baho bo'lib qopti lekin. Bozorda hali hech kim qilgani yo'q. Qanday imkoniyatlar berasiz oladigan odamlarga? Bir oy, ikki oy ajdani qilib berasizmi? Bir oyga 500 dollar o'tib ketib beraman. Ha. Bo'ldi. Ha, generalni bo'ladi. Bankdan olib bersa ham bo'laveradi sizga, farqi yo'q. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Abmen qilmaysizmi mashinani Damas'ga, Matiz'ga, Tico'ga? Damas'ga qilishimiz mumkin. Ha. Damas 1-2 bo'laveradi. Pulini kelishaveradi. Ha, pulini. İşi bitirdi akalar. Bekorga so'ramayman ben. Maşinani sotib tur, maşini olmoqchi bo'lishadi. Endi sizda tayyor maşina bo'lsa, Damas otaxonga Matiz olib bermoqchi bo'lgan bolalar bo'ladi-da, Damas mina olmaydi. Telefon nomeringiz. Bizdagi maşina akalar 2006 Matiz ko'ryapsizlar akalar. 2006 dan izlayotganlar bo'lsa, stalnoy svetda. 2006. Kreskasi qanday aka bu oltini? Bitta yonidami? Ya'ni mana shu yon tomonda. Shopur taraf. Ho, mashina prostoy ekan, ha? Motor, akkumulyator, xadovoyda rasxodi bormi? Xadovoyda bor. Xadovoyda bor. Tushunali. Motorlarda yo'q. Motorlarda yo'q. Generalni bo'ladi, ha? Yo'q, bu firma o'tkazib yuboradi. Nomiga o'tkazib yuboramiz, ha? Ho, balovlarni ham ozgina yurib almashtirishimiz kerak. Tushunali. Mashina prostoy, lilonim poliga, sinan chixola, pardalari. 65 tallimi, 75 tallimi temir balon? 65 talik 627 000 yurgan ekan aka. Xo'p, old orqasi butun mashinani? Aha. Tekshira olaveradi, ha? Bemalol tekshira olasizlar, old orqasi butun. Xo'p. Mana aka, bu yonidan ham, bu yonidan ham rehtopkasi yo'q, generalni beriladi. Va qanday imkoniyat beramiz oladigan akalarga mashinani? Yordam qilaylikda endi. Naqqa sotiladi. Iye. Naqqa nech pulga beramiz naqd puli borlarga? 2.5 2 yarimga berib yuboramiz. Jinnepini irimi bor ekansa. Xadovoylarga, mana bu balonlarga jinnepini irimi bor ekanlar o'tib beradi. 2 yarim kami bor. 15 kun 20 kun 500-600 dollarni imkon qilib beramiz, ha? To'plab olgungacha. Akalar, mana telefon qilasizlar. 2000 1800 atrofida pulini berib, 10 kun 15 kunda qolganini to'plab bersalar bo'laveradi. Mashinaning egasi yonimda turibdi. 2006-yil ishlab chiqarilgan, o'zi nomida ekan mashina. Kimdir tirikchilik qilmoqchi bo'lsa, Qo'qon shahrida yoki boshqa joyda. Matiz tayyor holatda ekan. Texnik holatida qayerda rasxati bor? Xadovoydami, motoridami? Texnik holatida kuzovidami? Rasxati yo'q ekan, joy tayyor. Radnoyda bo'lgan. Radnoyda ustiga sepilgan sariq, bir yil yurgan sariqda. O'zi nomida mashinaga. Tushunali. O'zi radnoy rangi qanday? Stalnoy. Stalnoy bo'lgan sariq. Kaltagi yo'q mana. Kaltagi yo'q. Old orqasi butun. Bo'l, generalni beraverasiz, old o'tkazsa ham bo'laveradi. Old sotdi ham bo'laveradi aka. Bo'ldi. Polyuksdan ekan mashina. Polyuksdan, gidravlikasi bor. Motor yaxshi, xadovoy yaxshi. Yangi bo'lgan. Akkumulyator qiynamaymi? Yo'q. Qiynamaydi. Xo'p, shunaqa Matiz olib tirikchilik qilmoqchi bo'lganlarga 4 ta balon, xadovoy, salonlari ham zo'r. Tomni nima qilgansizlar buni? Ular ham qo'ygansizlar. Ha? Tomini ko'ryapsizlar akalar mashinani. Xo'p, akalar bor edi, Mahmudjon, Matizlardan chiqaring tirikchilikka deganlarga. Sinan chixoli, bari. Mashina srednyi holatda, lilonim poliklari. Xo'p. 2300 baho aytilyapti ekan. Kolonka, magnitofon, tom holatlari, mashina tayyor holatda ekan. Kimda-kim tirikchilik qilmoqchi bo'lsa, mashinada ne to'g'ri taksichilik. Firmangiz bo'lishi mumkin, ishxonangiz bo'lishi mumkin. Matizcha olib, yo bu yerga odamlaringiz toshishingiz mumkin, mahsulotlaringiz toshishingiz mumkin. Shunaqaga olib mensiz ham bo'ladi. Yo'llarga odamlarni ham ketaverasiz. Xo'p, kolonka joyda, 65 ta temir baloni joyida. Bu necha pulga bitadi aka bu? 300 ni qo'rqitmang odamni. Ustaka. Kelishtirib beramiz, so'rashuvradilar, telefon qilib bemalol. Bo'ldi, so'rayveramiz. Necha pulga bitmadi, sir bo'lmasa aka. Endi aka birinchi bozor bugun olib chiqdim. Dokumenti o'zim nomimda aka. Variant kech. Variant yo'q aka jonim. Boshqa, boshqa mashina olaman o'shanga. Ab menga bor mashinangiz. Nexia 2 bo'lsa, ustiga gaplashaveramiz aka. Bo'ldi. Bankdan olish imkoniyatimiz bor. O'zlarga generalni qilib, qo'yib, olib berishaveramiz. Bo'ldi, telefon qilsin, 3000 o'zi kelishib beraveradi. Aha. Obunachilar
15 Matiz Maloshni svetda yil yaxshisidan izlayotganlarga 15 akalar. Xo'p, mashina prostoy, metani bor, 3 tali motori. Tozami aka bu? 10% itta bitta. Itta bitta petnosi bor ekanda. Xo'p, mashinaning kaltagi yo'q, itta bitta petnosi bor, 4 ta bloni yaxshi. Motor, hadavoy, akkumulyator zo'r ekan akalar. Generalni beriladi-a? Generalni beriladi. Mana akalar, chexollar yangi. Mashinaning o'zi ham yangi, chunki nima desalang 15 yili yaxshi-da. Lelo nima? Poliga chexoli torpedalari 123 ming probega generalni berilyapti. Temir balon 75 talik ekan-a? Xo'p. Nechmi so'rayapmiz buni, tog'a? 4200 dan tushib beriladi. Matizni shunaqa 15 dan olamiz deganlarga motor, hadavoy ham yo'q, joyida 4 ta bloni ham yangi. Kecha telefon qilsam, abmen bormi? Mashinaga mashina abmen bormi? Hozir telefonda gaplashyapti akalar. Nech pul aytyapti o'ziz aka buni? 4200 dan tushib beramiz. Qanday imkoniyatlar beramiz? Bankdan olish imkoniyatimiz bormi? Bor. Mashinaga abmenchi? Yo'q, naqd pulga. Xo'p. Nech pul bermadingiz bo'lmasa? Törge. Bu şu atraklı bitermiş. İyide ha. Mahbub oraya. Telefon kısa. Telefon kısa. Özden geliş oluruz. 2008 yıl işlep çıkarılırken nöbetteki Matiz avtomaşinamız. O 4 de balonu yenge kapaklarımın hamburgeriydi. Kreskes kan neydi bu 2008'de? 50 faiz. Aldı orkasçı. Bütün mü? Aldı da var ha? O 2008 aldı da var. Geldi. Pollux maşini akılar, motor yürütürdü, akkumulator yenge. Motor yakışı mı? Motor 2 ay boyunca kalınca. Hadavoylar için? Hadavoylar için, iskor. Bol. Hop, sizlerin için kolu bana akılar. Barı, tamı. Neç tane temir balonu var bana? 30 tane mi lan? 30 tane? Bana akılar. Audi sistemi, Lilo'nu mu? 30 tane kursak bulam. Generalni bo'ladi bu. Şimdi yok. 30 tane temir balon. Neş, kançaki tol yaptı bu? 16 bin. Kançı yürüdü bu? 130, 140 euro. 16 bin buna. Bol. Hop. Neş mi soru yaptınız kim buna? 2700 soru yaptı. Generalli bunu yaptı. 2700? Kamı bu. Kamı bu. Kançaki birmedik bunu? Sır bulması. 2200'ye birmedik. 2200'ye birmedik. Üstüge dumanası biraz. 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 Akalar shunaqa byudjetni yirog'idan ishlatishga mashina olmoqchi bo'lsa, olib gazini bosasizlar. Qanday imkoniyatlar berasiz? Bir 1.5 mingni berib qolganini bir 2 oyga choyga. Uni kelishilar. Kelishamiz-a uni. Imkon qilib berasiz-a? Imkon qilib beramiz. Akalar Matiz olmoqchi bo'lganlar, telefon qilasizlar, ustasini olib kelib, o'sha oldini tekshirib olishadi. Yo'qsa olishadi. Bittagi mashina akalar Best 2011. Xo'p, 183 mingmidi? 2011, 183 ming, Matiz bez, 4 tali motori, 5 konditsioner mashina akalar, konditsioner yo'q edi, mana akalar. Mana bu konditsioner bo'ladi, konditsioner yo'q. Xo'p, metani bor. Akkumulyator holatini ko'yapmiz. Motori, akkumulyatori, hadavoyda rasodi bormi? Yo'q. Rasxoti yo'q. Generalni berasa? Kreskasi qanday edi bu? Kreskasi 11 da mi edi? Ha, kapot uchi bilan mana unda petlo bor. Bo'l, qolgan joyi radmi? Radmi. Qolgan joyi. O, hurmatli obunachilar, mana mashinani ko'ringlarchi. Lilonim bo'lgan ekan. Poliklari bor, magnitofoni, torpedasi. O, saloni. Nechtali temir balon? 65 ta zapaska bormi? Yo'q. Xo'p, 40323 chiroyli bor ekan. 2 ta 3, 1 ta 2. Xo'p. Aka, nech pul bu? Nech pul? 3700. Variantlar bormi? Variantlar bormi? Qanday variantga kelishamiz? 2 oygami, 3 oygami? Bizlar 1 oygacha beriladi. 1 oygacha pulni to'plagungacha berasiz. Bank orqali bitishi mumkin. Abmen bormi, abmen? Yo'q. Xo'p, buni so'raganlar bo'ldimi, masalan?
Soruştu, 3300 soruştu değil mi? 3700 yazdı, 3300 diye bilmiyor yani. Ortağı da kesek olardı. Şöyle, koşsak. Maşın ekeler Matiz 2007'de 15%. Bitti eşiği de ki artık krilyon aldı da diye yaptı. Bu teşhir olamız ekeler. Şöyle iki de cahide kreskesini itti hazır. Hop. Dört de balon ekeler yaşı. Motorlar yaşı mı bunu? Akümülatörler kıynamıydı. Hadi oyunu bir kurvalamız mı? Matiz, hadi oyda işi var mı yok mu? Şunadır. Matiz, Prastoy. Neç bilet yatıyorduk? 3500 lira yaptı ekeler. Hop, Lilonuma, Sinan'ın çıxolu. Hop. Maşinanın salonu yaxşı ekeler. 300.000 probek görsatıp durdu. Salon yaxşı durdu maşinanın. Maşinanın Prastoy eken bu. Bunun çıxolları. Motoru, hadi oyu, balonu. 65 TL mi temir balonu? Metan koyulma gel mi? Karamat bankin. Maşine benzinde yürüyen 2007 idi bu. Generalni bo'ladi. Hop, maşine bütün ikkita joyda kreskasi bor, bitta eshigida. Keyin mana bu yerda dedingizmi? Eshigida pastida. Pastida. 3.5 ming aytasiz. Qanday imkoniyatlar bor? Bankdan olish imkoniyati bormi? Yo'q, naqd. Bir ikki oyga o'zingiz yordam berasizmi? Yo'q, naqd ketadi. Faqat naqdga. Mashinaga mashina ming qilsak-chi? Yo'q. Faqat naqdga. Naqdga yopishganlar bo'ldimi? Qo'li siltaganlar bo'ldimi sizga? 3100 ga berganmiz. 3100 ga bermaysiz. Bu telefon qilsa kelishamiz. 3700 ni pastida mi? 3.5 ming. Ha, 3.5 ming. Uzr aka, boshqa mashinaga. Bu mashina akalar 2004 yil ishlab chiqarilgan. Matiz, oq svetda, kreskasi qanday 2004? Kreskasi bor, 30%. Old orqasi qanday? Butun. Butun, kaltagi yo'q emas. Motori, akkumulyatori, hadoyda rasxod bo'lsa aytoy. Yo'q. Rasxod yo'q. 2004 akalar. Xo'p, endi motorlarni, mashinani o'zini ko'ramiz. Motori 3 tali motor bo'ladi, metani bor akalar. Ruli gidravlikalik, 65 tali. Akkumulyator qiynamaydi mi? Yo'q. 65 tali temir baloni bor. Generalni berasiz. Bo'ldi. Tushunarli. Old orqasi butun deyilyapti. Senta zamoki bor ekan-a? Pulti bor mashinaning. Meziga. Xo'p. Chixol mana, lelonum, polik. Mashinaning ichki salonida ham rasxod yo'q. Magnitofon Philipsmi nima? Philips magnitofon ekan. Xo'p. Ha, orqa temir balonlar ko'rib qo'ydik. Hurmatli obunachilar, mashinaning holatini o'zini ko'ryapsizlar. Generalni beradi ekan. Xo'p, nechtalik edi bu? 65. 65 talik temir zapaskasi bor ekanlar, mana. Yo'l bo'lda qiynalmaysizlar. Xo'p, nech yilga bitadi bu 2004? Bu yaqinroq qilib aytingmi? Olsin odamlar, minsin mana. 3200 kelishtirib beramiz. Buni sir bo'lmasa qo'lingizni siltab bering aka deganga nechta pul bermadingiz? 3000 ga bermadim. 3000 ga? Yaxshi baho qildi. Bu 3 tipasida bitmaydi mashina. Yo'q. 2004 da buni. Endi kelishamiz qani? Kelishamiz. 3000 qancha dedingiz o'zi? 3200. 3200 aytasiz, kelishtirib berasiz. Oladigan odam telefon qilsin. Gaplashing. Ustaga ko'rsatib olasiz mashinani. Qanday imkoniyatlar bera olasiz mashinani 2 oyga hammi, 3 oyga hammi yetmagan. Faqat naqdga imkon berganingizda olardik mashinani. Mana bitta xaridor tursin. Bankdan olsa bo'ladimi? Yo'q. Bank orqali generalni bersangiz o'zi olaveradi. Mana imkoniyatlar ham bor-da. Gaplashamiz uni ham.